hamma narsa odamlar uchun. Insonni oyog'iga tegmaydigan tosh, boshiga tushmaydigan ish bo'lmasa ekan. Biz bu imtihondan ham yaxshi o'tamiz inshaalloh. Bir qizimni osibdi, ikkinchi qizimni uribdi. Men uning peshonasidan o'ta olmadim. Tohir amakim senga biror nima dedimi? Keladi dedi. Men oyimni sog'indim. Men ham. Qizlarimga salom ayt. Onangiz, otangiz yaxshi de, bizdan xavotir olishmasin. Aka, nimalar deyapsiz? Qayerda, qanday bo'libdi? Sen uyga kel, gaplashamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom og'ayna. Biror nima kerakmi? Ovqatlanib oldingizlarmi aka? Rahmat, hammasi yaxshi. Barakalla, joning omon bo'lsin. Tohir, bolalarga endi aytmasak bo'lmaydi shekilli. Zotan oxir-oqibat aytishimizga to'g'ri keladi. Ertangning uchrashuviga borganimizdami? Ha, yuring. Yigit? Dada! Qizim. Dadajon. Arslonim. Xullas, bolalar, sizlar bilan bir narsani gaplashib olishimiz kerak. Biz bolim bilan nonushta qildik. Pishloq yedik. Zaytun yedik. Idishlarni ham yuvdik. Ofarin o'zimning qizimga. Buying qayerda? Boshim og'riyapti dedi. Hozir uxlayapti. Shunaqami? Xullas, biroz gaplashamiz, to'g'rimi Tohir? Xullas, bolajonlar, onangiz, ya'ni ikkovingizni ham onangiz. Osiyo yangam, Nafas ikkovlari birga. Ha, bir yanglishlik bo'ldi, to'g'rimi Tohir? Xuddi shunday. Bir yanglishlik bo'ldi. Shuning uchun hozir, lekin qo'rqadigan hech narsa yo'q. Bunaqa hal bo'lmaydigan ish yo'q. Akam aytganidek, qo'rqadigan joyi yo'q. Anglashilmovchilik bo'lgani uchun ko'pi bilan 5 kun, balki 10 kundir. Haliga balki unchalik ham ko'p emas. Gapni buncha chaynadingizlar, a? To'g'risini aytib qo'ya qolsangizlarchi. Ikkovi ham qamoqda denglar. Onajon, onajon. Nima sababli? Kim tufayli? Aslida aytsangiz, shuni aytinglar. Oyi! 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 Gidelim gemici, kaybolsun yollarımız. Oy, oy, hey, kaybolsun yollarımız. Bir yâre saramadım, kırılsın kollarımız. Kırılsın kollarımız.
Nima qilishyapti, Esma? Hech nima. Nima desam ham eshitishmayapti, gaplashishmayapti. Esma opa, choy. Sonya xonim qayerda? Yaxshimi? Uxlayaptimi? Shuncha dardning ichida kamiga onam bilan murosa qilishga to'g'ri kelyapti. O'sha it uyga bostirib kelibdi. Onamni bog'labdi. O'sha itni onamga qilganlariga aqldan ozaymi yoki onamni menga qilayotganlariga tentak bo'layman. Biror xabar yo'qmi? Yo'q, topsa qo'ng'iroq qilishadi. Hozir nima qilishayotgan ekan? Boshiga biror ish tushsa, Osiyoning sanchig'i tutsa, Allohim Robbim, dahshatdan o'zimni qo'yarga joy topolmayapman. Prokuror hibs sanksiyasini bekor qilsa chiqishadi. Davo davom etadi, ular tashqarida bo'ladi. Ehtimol bir oy kutamiz deysan. Shunaqami? Qayerda bu la'nati nusxa? Qayerda? Eshitaman. Fikret og'a, topdik, olib kelyapmiz. Omborga olib kelinglar. Kel, o'g'lim. Kel. Uzoq muddat paysalga solganimiz hisob-kitobni bartaraf qilaylik. Haqsan, Arsonim. Men ham sendek xafaman. Dada. So'yla, poshom. Oyimni ko'rgani qachon boramiz? Ertaga. Esma opang harakat qilyapti. Ertaga nasib bo'lsa.
borib qamoqxona eshigidan baqirsam, oyjon xayrli tun desam, balki eshitar. Eshitmaydimi? Oyim eshitadi meni. Baqirsam eshitadi. Qanar sonim, ketdik. Qayerga? Oyinga. Xayrli tun tilaymiz. Qani yur. Bolam? Amaksini gula. Go'zal qizim o'zimni. Qani bo'la qol, keyin. Oyinga boramiz, xayrli tun deymiz. Rostdanmi? Rostdan albatta. Qani bo'la qol. Turinglar, ketamiz. Nima bo'ldi? Yarim tunda qayerga ketmoqchisan? Nafasga. Osiyo yangam, Berak, Nazar, Marjon hamma-hammasiga xayrli tun degani. Nima deyapsiz aka, bu paytda mumkin emas. Tentakligim tutdi. Kim boradi? Sekiroq yur, Arslonim. Surmenidan chiqishlar yig'ilamiz. To'p bo'ladi aka. Alo. Og'ayni, yarim tunda bezovta qildik. Bir ishim tushdi senga. Yugurib chopib kelsang-chi. Shu o'g'limni mashinangga mindirmoqchi edim. Bo'shmisan? Labay esma. Advokatmi? Nima deyapti? Nima deyapti, gapirsang-chi? Kelding, bolam. Sud jarayoni bir oyga qolmay tezroq o'tsa edi. Balki bo'lar, Esma opa hal qiladi. Opa, meni umidim juda oz, lekin. Oyjon, oy nurida uvlagan bo'ri moviy tukli kiyikni juda ham yaxshi ko'radi, oyi. Yigit, men aqldan ozyapman shekilli. Agar shunday bo'lsa, hammamiz birga tentak bo'lyapmiz. Men ham eshityapman. To'g'ri-ku. Lekin qanaqasiga? Oyga, sizni juda yaxshi ko'raman. Juda yaxshi ko'raman. Dadam shu yerda, hamma shu yerda. Nafasim. O'g'limiz va muhabbatimiz menga omonat. Ikkovini ham jon qadar avaylayman. Sen xavotir olma. Sen ham o'zingga yaxshi qara. Komissarim? Tohir tinchlikmi? Kapitanim, hammasi joyida. Politsiyadanmiz, bilasiz. Javobgarligi menda. Ishingizda davom eting. Boring. Bolam, qizim. Oyi, sizni juda yaxshi ko'raman. Xayrli tun. Xayrli tun. Oh, Osiyom, oh. Labbay, Mustafoyim, labbay. O'zingni ehtiyot qil. O'g'limizni ehtiyot qil. Bolam yonimda. Yaxshi o'tiribdi, xavotirlanma. Seni kutyapmiz. Bir kunda yo ikki kunda kelasan. Allohim panohida bo'l. Mayli, xayrli tun. Sizlarga ham. Xayrli tun.
marjonim, nazarim. Ona, oyi. Shamollamanglar, ehtiyot bo'linglar, kiyim berib yubordim. Qalin kiyinib yuringlar. Ikki ko'zimning nuri, qalaysizlar? Yaxshimisizlar? Yaxshi bo'linglar. Har doim yaxshi bo'linglar. Bu yerda shuncha ko'p tosh borki, hammasi bir-biridan chiroyli. Qay birini tanlasam ekan bilmayman. Berak, qalay bo'lyapti? Yaratgan o'zingga shukr. Qizlarim, men ham shu yerdaman. Dadam. Yaratgan madadkoringiz bo'lsin. Yuzingizdan tabassum arimasin, bolajonlarim. Duolarim har doim sizlar bilan. Xonimlar, uchrashuv uchun izn olishga harakat qilyapman. Ertaga ertalab bir surpriz tayyorlayman, xudo xohlasa. Sizdan bir nimalar desangizchi? Bo'pti, gapiraman. Gapiring mana. Bo'pti, shuni ber. Yangalarim, nima qilyapsizlar? Tuzukmisizlar? Biz yaxshimiz, ko'p o'ylamanglar. Shuni aytmoqchimidingiz? Nima dedim men? Shuni aytmoqchi edim. Senga necha marta aytishim kerak? Ayolga, bolaga tegmaysan deb. Necha marta aytishim kerak? Sendan so'rayapman. Bilmayman, Fikret og'a. Haqiqatdan ham. Necha marta? Unda o'zing yordam ber. Qanday tushuntiraman? Qanday? Fikret og'a. Faqat tushuntirmoqchi bo'lasiz. Biroz meni ham tushunishga harakat qilsangiz yaxshi bo'lardi. Tushunayapsizmi? To'g'ri. Tushunmayman. Nafas uchun o'laman, tamomman, qolaman, to'kilaman deysan o'zingcha. Lekin ko'z yoshiga qaramay qizni qamoqqa tashlading. Boshqalarni qo'yib tur. Nafasga qanday qilib yomonlik qilasan? Nima bo'ldi? Tushuntirsang ham men tushunmaydigan ishqinga. Men biroz boshqacha sevaman shekilli. Nima kerak senga? Nafasni o'zingniki qilishnimi? Tohir kumayla. Shuncha qilgan ishingdan keyin hali ham uni kutyapsan-a? Qarashlarimiz boshqacha menimcha. Oy, nega kelding? Bu qizlarni qamoqqa tashlab nimaga erishding? Nimani qo'lga kiritding, xo'sh? Adolat. Adolatni. Adolatmi? Ha. Adolat. Bu hayotda men uchun muhim bo'lgan birgina narsa. O'zimga qilingan nohaqlikni aslo kechirmasligim. Hattoki otam bo'lsa ham. Buni bilasiz. Balki seni kaliyalarga topshirish kerakmikan? Kim biladi? Ular ham adolat paydadir balki. Juda yaxshi fikr. Mayli, meni ularga topshiring, og'a. Anchadan beri ular ham meni ko'ndirishga harakat qiladi. Albatta, bu orada gap ochadi. Mavzu aylanadi va to'satdan hayotlariga kirgan Fikret og'a, hatto dasturxonlariga taklif qilganlari Fikret og'aning aslida kimligiga gap borib taqaladi. Balki og'zimdan chiqib ketganini sezmay qolarman. Aytib bo'lmaydi. Shunaqami?
Ular tanigan Fikret og'aning kimligini aytasanmi? Yaxshi. Haqiqatan Fikret og'a kim? O'zing bilasanmi? Seni va Ishonni axlat uyumidan olib chiqqan Gondomning intiqomini olganing uchun senga va Ishonga yordam bergan Fikret og'aning kimligini o'zing bilasanmi? Kim? Xo'sh, kim Fikret og'a? Nima deganingiz bu? Fikret og'a, nima deganingiz bu? Fikret og'a, nima demoqchisiz, Fikret og'a? Fikret og'a, nima deganingiz bu? Keching qo'limni, Fikret og'a. Qo'yvor, qo'yvor. Sirlaringiz bilan jonimga tegdingiz. Fikret og'a, buyoqqa keling, buyoqqa keling. Haqliman, mana shu pishloq bilan quymoq pishiriladimi? Axo pishlog'ini ber, axo. Qismlarga ayrilgan sochlarni navbati bilan bir-birining ustiga qo'yib o'ralsa, o'rilgan soch deyiladi. Dada, zerikdim, hali ham bo'lmadimi? Qizim, bo'lmayapti-ku bu. Shuni shunday qilib, dumcha qilib qo'ysak bo'ladimi? Otning dumi? Uf, mayli, otning dumi qilib qo'ying. Menga qara. Odam dadasiga ham uf deydimi? Uf nima? Uf nima deganing? Boshqa eshitmay, tushundingmi? Qolaversa sochingni o'zing turmaklashni o'rgan endi. Kap-katta qiz bo'lding. Qani boshla. Bo'la qol. Dadasining bola qizi. Qani hamma dasturxonga. Dasturxonga o'tiringlar. Aka, xayrli tong. Xayrli tong. Onam uyg'onmadilarmi? Yo'q, uyg'onmadi. Qani kelchi, kel. Xayrli tong, qovog'ingni osma endi. Ana sochlaring yaxshi bo'ldi. Yangilarimning o'rni bilinyapti. Sekinroq. Kalta tayoq, Fotiq. Qani bola qol. Sen hozir malikam bo'lim. Va yigit poshomga non olib kelasan. Tushundingmi? Qani bora qol. Bora qol. Yo'q, men bormayman. Uzun tayoq borsin. Yo'q, nega men borishim kerak? O'zing borasan. Meni shifoxonadan chiqqanimga hali ko'p bo'lmadi. Behuda janjallashmanglar. Birga borasizlar. Ikkingiz borasiz. Bitta nonni bir uchidan bittangiz, ikkinchi uchidan boshqangiz sutni olib kelasizlar. Qani turinglarchi? Bo'linglar. Aka, bu safar o'xshamadi. Nimasi o'xshamabdi, yangasim? Vaqf kabir nonlari dumaloq-ku. Ushlaydigan uchi yo'q. Yangasim, birini ustidan, birini ostidan tutib kelasan. Qani turing, yuguringlar. Hali ham o'tiribsizlarmi? Bora qolinglar. Bo'linglar, tez-tez yurib boringlar. Iltimos, malikamiz kutyapti. Iltimos, bo'linglar, tezroq. Bolam. Dada. So'yla, Arsonim. Bizni eshitishibdimi? Eshitishadi, albatta.
Hamma yoqni alg'ov-dalg'ov qildik, eshitishmaydimi? Ketishdi. Endi nonni chiqaraman. Qaranglar, mana u. Bu nima qilganingiz? Non bor ekan-ku, aka. Nima bo'libdi ukam? Shunday mazali quymoqni bu yirtqichlarga berib qo'yamanmi? Biz yeymiz, qani olinglar. Ular kelguncha hammasini sidirib yeymiz. Qani olinglar, ol yigit, ol. Yigitga shunday o'yib olib beray. Mana bunday surtamiz. Ana ehtiyot bo'lib issiqini nonga surtamiz. Qani ol, puflab-puflab issiq bu. Qani olinglar, yeyinglar, issiq, og'zingiz kuymasin. Shunday surtasan. Yangazlarga qoldirmaymiz. Qani ye, ol. Ol. Ol, olaqol, olaqol bolam. Ol. Yaxshi, yoqmi ishtaha. Olinglar tezroq, tezroq yeymiz. Yangazlarga qoldirmaymiz. Qani ol, tezroq. Aka? Non bor ekan-u, hammasini yeb qo'yibsizlar-u, bu nimasi? Yaxshi ham yebmiz. Sizlarni kutsak ochlikdan o'lardik. Nima qilaylik? Quymoqlarni sizlarga qoldiraylikmidi? Yigit yedi, arslonim. Ha, to'g'rimi? Pomidor ham qolmadimi? Menga qara. Do'pposlayman hozir. Yaradorman. Yana yaralanasan. Sizlar nega kulasizlar? Tinchlikmi? Aka, bor bo'lingi. Hammasini yebsizlar. Quymoqni ham tugatibsizlar. Oh, yangazim mening. Senga qolmabdimi? Juda ham xafa bo'ldim. Nega xafa bo'laman? Ana, o'zing quymoq pishirib yeyaver. Bodring ye, bodring. Ana, bodring ye, ana. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Rabbim Alloh rozi bo'lsin. Qarzdor bo'lib qoldim sizdan. Xudoim umr bersa, uzarmiz. Omon bo'ling. Omon bo'ling. Xayr. Tinchlik bo'lsin ishqilib. Labbay og'a. Tohir. Senga xush xabarim bor. Tinchlikmi og'a? Kim ekan ukam? Og'a og'alayapsan? Fikret og'a. Ha. Salom ayt. Salomat bo'lsin, eshitdim. Sen ham salom ay. Ketkizgan ham, yuborgan ham sog' bo'lsin. Tohir. Hozir men bir qadrdon do'stimga qo'ng'iroq qildim. U prokuror. Holatni tushuntirdim. U ham baraka topsin. Uchrashuv masalasini hal qildi. Jiddiy gapiryapsizmi, og'a? Bu ishlarning hazili bo'ladimi, o'g'lim? To'g'risi nima deyishni ham bilmayapman. Omon bo'ling. Tohir, sen qizlarga salom ayt. Xo'pmi? Jamilbek bilan rafiqasiga o'zingiz xabar berasizlarmi? Albatta aytamiz ularga, og'a. Nima gap ekan? Fikrat og'a. Unisini bildik, nima dedi? Uchrashuv tayinlabdi, uchrashuv. Onangni ko'rgani boramiz, o'g'lim, onangga boramiz. Rostdanmi? Yaxshi bo'libdi, aka. Bizlardan ham salom aytinglar. Hammamiz boramiz. Qani turinglar, tayyorlaninglar, ketdik. Qani bo'la qolinglar, bo'linglar. Fotih dasturxonni yig'ishtir. Onam yig'ishtiradi. Onam yig'ishtirmaydi. Yig'ishtiradi, oppa. Yo'q, onam yig'ishtirmaydi. Qani ketdik. Kecha tunda sizlikilarni dastidan uxlolmadik. Har kecha kelib eshikda uvillashmaydim ish qilib. Menga qara, sen nima deyapsan? Sen kimni o'ylamaydi deyapsan, a? Siznikilarni aytyapman, bo'ldimi? Opa, e'tibor bermang. Bu xotinni og'zini yirtaman nafas. Qani yirt bir ko'raylik. Opa, bo'ldi. Tinchlaninglar, bo'ldi. Berak, Osiyo opani nari ol. Opa, bo'ldi. Nazar, bo'ldi. Marjon, Zumrat, siz ham yordam berasizmi? Sizlar ham ishingizni boshiga boring. Hamma tinchlansin. Ketdik. Oldingni yopib ol, suv qotasan. Ana bo'ldi, bo'ldi. Murod, dog'davronlarga xabar berish kerak, arslonim. Ular ham qizlarni ko'rishsin. Kech qolib ketmanglar. Tezroq, tezroq.
Vedatdan hech qanday xabar yo'qmi? Yo'q. Yo'q. Xuddi yer yorilib tubiga kirib ketgandek. Garchi Tohir yer tubiga ham tiqqandi-ku-ya, o'sha yerdan ham chiqdi. Esma, biznikilar uchun uchrashuvmi biror nima uyushtiraylik? Taqillatmagan eshigim qolmadi. Shu kunlarda juda qat'iy rejim deyishyapti. Alohida ruxsatnoma olmaguncha mumkin emas. Uchrashuv kunini kutishadi endi. Men yigit bilan bog'limga ezilaman. Lekin bunga ham bir fikr bildira olmayman. Onalarni shu holda ko'rishi yaxshimi, ko'rmasligimi? Nima bo'lganda ham bu ahvolda ko'rishmasa yaxshi edi. Aslida shunday albatta. Assalomu alaykum, Jamil og'a. Va alaykum assalom. Og'a, bizning bir og'amiz bor. U haligi uyushtiribdi uchrashuv. Ya'ni alohida ruxsat. Hammamiz uchun uyushtiribdi. Sizlar ham borasizlar deb o'yladik. Shunga xabar berish uchun men sizning uyingizga kelgan edim. Omon bo'ling, og'a. Turkon. Osiyo opa, nimalar qilyapsiz-a, baraka topkur. Qo'yaver. Shundoq ham asablarim qaqshayapti. Fug'onim chiqyapti. Nima deganini qarab o'ylaganimish. Osiyo opa, qo'ying, e'tibor bermang. Bunaqalarga o'ralashmaslik kerak. Yo'q, bunaqasi ketmaydi. Olmaymiz ham, oldirmaymiz ham. Bunaqalari ustinga chiqayotganda g'iq demasang, joyimni topib oldim deydi. Ha, vovullab o'zi uchadi. Qaranglar, bu yerdan sog' salomat chiqishimiz kerak. Shuning uchun e'tiborli bo'ling. Nazar, Osiyo opa. Ha, xo'p, mayli. Kelishyaptimi, ukam? Ha, xabar berdik, kelishadi. Yaxshi, kutamiz, hammamiz birga kiraylik. Yashasin, oyimni ko'ramiz. Ko'ramiz, Arsonim, ko'ramiz. Ichkariga kirganda oyinga ajoyib kuchli jamoa ekanimizni eslatasan, shunaqami? Ha. Boshsham. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qani ketdik? Borib yaxshi ko'rganlarimizni ko'raylik, ketdik. Nafas Kaleli, Osiyo Kaleli, Nazar Seyar, Marjon Dog'davron, Berak Yilmaz, ziyoratchilaringiz bor. Esma opa keldi shekilli, yuringlar. Ha, Esma bo'lsa kerak. To'xta, shoshma. Advokatimiz keldimi? Yo'q, advokatingiz emas. Qani, sizlarni bir soat kuta olmayman. Qani opa? Bo'linglar, yuring. Nima bo'ldi? Uchrashuvlar cheklangan edi. Faqat advokat kirishi mumkin edi. Kecha kirishdi. Bugun ziyoratchilar kelibdi. Thank you.
geçit vermez. Dalgalar alır da geriye vermez. Nefesim haramdır, yangınım sönmez. Anlat Karadeniz, nefesim yetmez. Sen anlat.